savol menga ko'p shubhalar kelmoqda nahotki noto'g'ri yo'lda bo'lsamu lekin tog'utlar haq bo'lsa degan shubhalar kelmoqda olloh uchun nasihat qiling ustoz otam jihodga qarshilik qilmoqda va aytmoqdaki hozir jihod zamoni emas siyratda rasululloh sollallohu alayhi vasallam umarni o'ldirmadi va yana makka fathidan keyin ko'plab mushriklarni kattalarini o'ldirmadi deyapti otam sen ham odam o'ldirishga haqqing yo'q hatto putin bo'lsa ham hatto bashar asad bo'lsa ham agar hidoyat topishsa islomga sendan ko'ra ko'proq xizmat qilishlari mumkin deyapti faqat duo qilish kerak va ularga hidoyat so'rashimiz kerak ularni o'ldirishga haqqimiz yo'q biz hozir jihod qiladigan e, zamonda emasmiz deyapti otam otam hizbut tahrir a'zosi ustoz alloh uchun nasihat qiling hozir menga mana shunday shubhalar kelmoqda nahotki biz nohaqmiz va tog'utlar haq bo'lsa deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassallam ala rasulillah haqiqatdan ba'zi e, insonlarga kelib qolishligi mumkin bo'lgan shubhalardan biri mana yani, bu narsa asosan islom ummatini voqeligini tushunmagan odamlarga mana bu shubha keladi ya'ni ular o'ylashadiki mujohidlar kofirlarni ustiga bostirib boryapti va kofirlarni dinga kirgizishlikka majbur qilyapti degan tushuncha bor ya'ni mujohid deganda doim hujum qiluvchi bostirib boruvchi bir terrorist nima qiladi nazarda tutadi odamni shu terroristni tushunadi biroq hech qachon o'ylamaydiki bu mus mujohidlar musulmonlarni difo qilyapti musulmonlarni qonini molini nomusini himoya qilyapti hozirdagi bo'layotgan jihod bu hujum jihodi emas talab jihodi emas balki mudofaa jihodi himoya jihodi ekanligini ba'zi odamlar tushunmaydi haqiqatini va tushunmagandan keyin tarozilar o'zgaradida mujohidlar tajovuzkor mujohidlarni muqobilida turgan togvutlar esa mazlum o'zlarini bir himoya qilayotgan bir sof insonlar bo'lib turib tasavvuriga kelib qoladi men bu savolga sal batafsilroq javob berib o'taman bilamizki jihod ikki qismga bo'linadi talab jihod va mudofaa jihod talab jihodi bu kofirlarni yurtiga islomni yoyishlik uchun jihod qilib boriladi ularga taklif qilinadi islom taklif qilinadi agar islom kirsalar kirdi agar kirmasalar jizyega taklif qilinadi agar jizya bersalar o'zlarini kufrlarini oshkor qilmagan holatda islom hukmi ostida yashashaadi şey agar bunga ham rozi bo'lishmasa keyin ularga qarshi urush qilinadi endi mana shu holat mana shu talab jihodi andalus fathigacha davom etgan andalus qo'ldan ketgan paytdan boshlab talab jihodi tugagan ya'ni biz kofirlar yurtlariga bostirib boradigan holatga kelib qolmaganmiz nabarot biz ya'ni bilakis, biz bizni yurtimizga kofirlar bostirib keladigan holatga keldik ya'ni mana aytyaptiku hibi tahrir a'zosi otam deyapti men aytamanki savol tashlaymanki şey xilofatni himoya qilishlik uchun agar xilofatni suqut qilishlik uchun kofirlar bostirib keladigan bo'lsa xilofatni himoya qilishlik uchun nima qilishlik kerak bo'ladi urushlik kerak bo'ladimi jihod qilishlik kerak bo'ladimi jihod qilish kerak bo'ladi biz mana e, shu o'zimizni suqut bo'lgan qo'ldan boy berilgan xilofotimizni qaytarishlik uchun nima qilyapmiz jihod qilyapmiz va musulmonlarni molini jonini nomuslarini himoya qilish uchun jihod qilyapmiz mana bu jihod turi esa mudofaa jihod deyiladi mudofaa jihodi agar musulmonlarni yurtiga kofirlar bostirib keladigan bo'lsa ana shu joydagi musulmonlarga jihod farzayn bo'ladi agar kuchi yetsalar yetdi agar yetmasa xalqa shaklda butun dunyodagi musulmonlarni o'z ichiga olishligi mumkin jihodni farzaynligi mana bu holat hozirgi vaziyatimizda bormi hozirgi vaziyatimizda bor abdulloh azom rahimon aytadiki butun fuqarolar butun usul ilmlarini olimlari e, butun muhaddislar mana bu bizni holatimizdagi holatda jihod farzayin bo'lishligiga ittifoq qiladi ijmo qilgan deb turib aytganlar demak biz hozirda bir hujum holatida emasmiz biz, biz hozirda difo holatida himoya holatidamiz rus shomga bostirib kirdi bashar asad nechi yildan beri shom xalqini ahli sunna xalqini qiryapti va zulm o'tkazyapti mana shu zulmlardan difo qilishlik uchun eron safoviylaridan eron rofizalaridan xalqni himoya qilish uchun musulmonlarni himoya qilishlik uchun jihod qilinyapti xuddi tolibon o'zini yurtini bosqinchi amerikaliklardan va natodan himoya qilib urushib davlatini qoim qilib olgandaa nima biz ham mana shu musulmonlarni jonini molini nomusini himoya qilib turib urushyapmiz mana shu voqelikdagi mana shu tasavvurni bilib olgandan keyin mujohidlar borasida to'g'ri tasavvurga ega bo'ladi endi bu birodarimizni otasini aytgan ya'ni o'rtaga tashlagan shubhalari desam ham bo'ladi ya'ni so'zlariga diqqat qiladigan bo'lsam aytyaptilar ekanki Umar radıyallahu anh'u Resulü sallam anh, öldürmediler diye yaptı. Mekke davetinde Nabi sallallahu aleyhi ve sellem hakikaten Umar radıyallahu anh'u demez belki başka müşriklerini hem öldürme. Yani Umar radıyallahu anh'u anh, kegin İslam'ı kirdi bırak e, müşrik bugün peyitin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem öldürmedi. Sahabeler soruşken Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'de ne mege cenk kılmaya gelip hakkında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de soruşken. Yani zulüm küçüğe yapıp gitken Nabi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de aldığı sahabeler kirli. Ya Resulallah körü yapsız zulüm küçüğe yaptı. Müşriklerine aziyetleri zulmü köpeği yaptı. ularga qarshi biz urushmaylikmi deganda nabiy sollallohu alayhi vasalami javobi nima bo'lgan lam u umar degan menga buyruq kelmadi degan ya'ni jihod buyrug'ini nabiy sallallohu alayhi vasallam kutib turgan ya'ni jihod qilmaganligini sababi buyruq kelmaganligi agar buyruq kelganda alayhi naiylialom makada bo'lsa ham nima qilardilar jihod qilardilar nabiy sallallohu alayhi vasallamga buyruq kelmaganligi uchun makkada nabiy alayhi vasallam kurashmadilar keyin nabiy sollallohu alayhi vasallamga jihod izni berilindi makkadan madinaga hijrat qilayotganda sahobalar alloh subhana va taolo ularga zulm qilinganligi tufayli ularga qarshi urushilayotganlarga jang qilishlik izni berilindi degan oyat nozil bo'ldi mana bu oyat nozil bo'lishligi bilan jihod qilishlik muboh bo'ldi xohlasa urushadi masalan qaysi bir mushrik sahobalarni hijratdan to'sadigan bo'lsa ana yani shu mushrikka qarshi sahobalar xohlasa urushadi xohlasa urushmaydi ya'ni mana bu muboh bo'lgan holat edi bu ikkinchi jihodni bosqichi edi ya'ni birinchi bosqichi makka davrida nojoiz bo'ldi joiz emas edi chunki vasallam buyruq kelmagan edi keyin izn berilindi bu makkadan madinaga hijrat qilinayotgan vaqtda endi uchinchi bosqichi esa sallallohu alayhi vasallam madinaga borib joylashganlaridan keyin olloh subhanva taolo quyidagi oyatni nozil qildi sizlarga qarshi urushayotganlarga qarshi urushinglar vala tatadu va haddinglardan oshmanglar degan oyatni nozil qildi ya'ni haddinglardan oshmanglar degani birinchi bo'lib urush boshlamanglar ya'ni sizlarga qarshi kim urushayotgan bo'lsa ularga qarshi urushinglar degan oyat nozil bo'ldi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallam mana bu oyat nozil bo'lgandan keyin madinaga e kim hujum qilib keladigan bo'lsa mushrik qabilalardan qarshi sallallohu alayhi vasallam urushardilar mana bu jihodni farz bo'lishligi uchinchi bosqichi keyin oxirgi uzil kesil qiluvchi oyat nozil bo'ldi ulamolar mana bu oyatni ayatu <gir -u> sayf deydi qilich oyati deydi mana bu oyatni qaysi oyatida mushriklarga qarshi ommatan jang qilinglar ular sizlarga qarshi ommatan jang qilgani kabi degan oyat nozil bo'ldi va yana boshqa oyat ham nozil bo'ldiki alloh mushriklarni topgan joylarida o'ldiringlar ularni asir olinglar va ularni qurshovga olinglar degan oyat hmm. nozil bo'ldi mana bu oyat bilan nabiy sallallohu alayhi vasallamga arab jazirasidagi barcha mushriklarga qarshi urushishlik olloh subhana va taolo nima qildi buyruq qildi mana shu jihodni eng oxirgi nimasi edi bosqichi edi endi nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarshi urushishlikka kelgan makka mushriklariga qarshi nabiy solllohu alayhi vassallam makka davridagi siyosatni qilmadilar ular urushlik uchun keldi ular qon to'kishlik uchun keldi badr g'azotida masalan va hamma kattalari keldi katta zodagonlari makka mushriklarini kattalari keldi birodarimiz aytibdiki masalan makka fathidan keyin e ahiam makka mushriklarini kattalarini o'ldirmadilar deyapti makka fathida makka mushriklarni kattalaridan birortasi yo'q bitta abu sufyon ham qolgan chunki makka mushriklarini kattalari hammasi badr g'azotida o'ldirilib ketgan alloh subhanaa va taolo kalimada shuning uchun aytadiki kofir bo'lganlarni keti kein ya'ni keti kesilini degani ulamolar aytadiki makka mushriklarini zodagonlarini kattalarini hammasi o'ldirilib ketdi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vassallamga buyruq tushgandan keyin nabiy sallallohu alayhi vasallam ana shularni makka mushriklarini o'ldirishlikni o'ldirishlika nam ikkilanib ularga qarshi jang qildi masalan o'ldirilngan makka mushriklaridan Badr gazatıda. Utubay ibn Rabi'a öldürüldü. Bu, yani şu Bani Abdüşşams'ın en kattelerden, zadegarlardan. Ve onu ülkesi, Şeybe ibn Rabi'a, Walid ibn Utubay, bu ham Bani Abdüşşams e, kabilesi de. Yine başka kattelerden, Tuayma ibn e, Adi, Zema'i ibn Aswad, bu ham öldürüldü, bu ham kattelerden. Nadar ibn Haris, Amr ibn Abdillahil Cada'an, Abdullah Cada'an'ın oğlu, Abdullah Cada'an, cahiliyette en sahih arablardan bo'lganedi mana shuni o'g'li badr g'azotida o'ldirildi banu mahsim qabilasidan abu jahl o'ldirildi mana bu ummatni fir'avni nabi sallallohu alayhi vasallam abu jahlni o'ldirishligi bilan juda qattiq xursand bo'lganlar edi badr g'azotida yoki mana o'ldirilganlardan navfal ibn huvaylid ismini o'xshatyapsizlarmi kim kimnidir bir ismiga hodisha ibn quvaylidni ukasi bo'lgan navfal ibn huvaylid ya'ni Xodija bint quvayini ukasi ham badr g'azotida mushriklari safida edi badr g'azotida umar roziyallohu anhu o'ldiradi os ibn hisham bu ham kattalardan ya'ni 70 ga yaqin makka mushriklarini sahobalar badr g'azotida qatl qildi yoki masalan Nabi sallallohu alayhi vasallamga qarshi e urushganlarga qarshi urushlik oyati izni tushgandan keyin Nabi sallallohu alayhi vasallam masalan e, banu qurayda qabilasini erkaklarni hammasini olib chiqib madinani oldida katta bir chuqur kavlatib turib hammasini choptirib ybor kallalarni uzdirib tashladi o'ldiringanlarni soni haqida ulamolar aytadiki ba'zi rivoyatlarda to'qqiz yuztasi o'ldi deydi ba'zi rivoyatlarda olti yuzta ba'zi rivoyatlarda yetti yuzta eng kami to'rt yuzta rojio olti yuzta olti yuzta yahudniolib chiqib ana shu chuqurni oldiga olib chiqib turib kallalarini uzdirtirib tashlagan ya'ni siyratni to'liq o'rganishligimiz kerakda nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlari haqida aytadilarki ana dahukul qattal men tabassum qi'yguvchi va ko'p jang qilguvchiman deganlar va o'zini nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki ana nabiyul malhama men jang payg'ambariman degan ya'ni ummatlar ichida nabiy sallallohu alayhi vasallamni ummati eng ko'p jang qiladigan ummatlardan hisoblanadi endi makka fathidan keyin nabiy sallallohu alayhi vasallam ayrim mushriklarni o'ldirmaganligi chunki makka fath bo'ldi ya'ni musulmonlarni hukmiga o'tdi mana bu o'rinda rahm shavqat qilsak bo'ladi endi hozir biz bashar bizga qarshi urushib turgan bo'lsa putin musulmonlarni bombord qilib qirib o'ldirib turgan bo'lsa biz bunga rahm qilishimiz kerakmi u bizga rahm qilmayotgandan keyin u musulmonlarga rahm qilmayotgandan keyin biz ularga rahm qilishligimiz kerak ya'ni agar biz ulardan ustun bo'lib qoladigan bir holat bo'ladigan bo'lsa biz ularni yurtini masalan bosib oladigan bo'lsak yoki fath qiladigan bo'lsak to'g'riroq aytadigan bo'lsam agar fath qiladigan bo'lsak mana shunda biz rahm qilishligimiz mumkin lekin bizga hujum bo'lib turgan paytda musulmonlarni yosh bolalari kimyoviy qurollar bilan o'ldirilibturigan bir paytda biz qanday qilib basharni o'ldirmasligimiz kerak degan narsani aytishligimiz mumkin agar misol joiz bo'ladigan bo'lsa bir misolni keltiramanki masalan bitta oila bor ana u oilada uchta to'rtta aka uka bor va besh oltita ayollar bor ya'ni singillari opa singillari bor va ota ona bor shunday bir o'g'rilar kirdida shu uyga bostirib shunday ana shu oilani kattasini olib chiqib turib o'ldirdi peshanasida otib tashladi va onani asir oldi va ana yani shu opa singillaridan bittasini nima qildi zo'rlayapti bittasini esa o'ldirdi yosh bir singillari bor edi yani ana shu singilni ham o'ldirdi yosh bir ukalari bor edi yani ana shu ukalarini ham o'ldirdi yani endi mana shu holatda bittasi turib yo'q men bularga qarshi urushmashim kerak nabiy sollallohu alayhi vasallam e, makka mushriklarini ba'zilarini o'ldirmagan biz haqqiga duo qilishligimiz kerak deb turib uydan chiqmasdan xonasidan chiqmasdan ey parvardigoro mana shu singlimiz zo'rlayotgan opamiz zo'rlayotganlarga o'zing hidoyat bergin deb turib uydan chiqmasdan xonasidan chiqmasdan duo qilib o'tirishligi bu qanchalik to'g'ri bo'ladi yoki bo'lmasam aytsaki yo'q biz hozir siyosat bilan shug'ullanishligimiz kerak desa shu şey, yigitlardan bittasi o'g'illardan bittasi onasini asir o'lib turganligini ko'rib turibdi singillarini zo'rlanayotganligini otilayotganligini ko'rib turibdi yoki bo'lmasam bittasi aytsak yo'q biz davat bilan shug'ullanishligimiz kerak hozir desa yoki bittasi yo'q biz hozirgi paytda varaqa tarqatishligimiz kerak desa masalanda ya'ni bu to'g'ri bo'ladimi mana shu vaziyatga shu ularni qilayotgan ishlari to'g'ri bo'ladimi ha agar bizni uyimizga bostirib kelmasa ana shu o'g'rilarni yoki ana shu qaroqchilarni modomki tajovuz qilmayotgan bo'lsa zulm qilmayotgan bo'lsa borib turib da'vat qilishligimiz to'g'ri lekin tajovuz qilib turgan bo'lsachi zulm qilib turgan bo'lsachi musulmonlarni o'ldirib turgan bo'lsachi albatta ulamolar aytgandek razolatga fazilat quroli bilan chiqishligimiz kerak razolat kuchi bilan turgan ekan botil kuchi bilan turgan ekan biz buni muqobilida haqqi kuch bo'lib turishligimiz kerak qurollangan botilga qurollangan haq bilan qarshi chiqishligimiz kerak e, agar unday bo'lmaydigan bo'lsa ular botildan to'xtab qolmaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam buyuk go'zal xulq sohibi edilar alloh taolo karimada aytadiki siz buyuk xulq ustidasiz deb alloh taolo maqtaydi sahobalar juda ham go'zal bir xulq usta edilar ular siyosatni da'vatni juda ham yaxshi bilardilar a He? duolarni ham yaxshi bilardilar biroq nabiy sallallohu alayhi vasallamni xulqini go'zalligi sahobalarni xulqini go'zalligi ularni taqvosi diyonati kofirlarni zulmdan to'xtatib qo'yishlikka kifoya qildimi yoki ular sahobalarni xulqini ko'rganda ular islomga kirib ketib qoldimi yo'q albatta ular bu narsa bilan ta'sirlanmadi ta'sirlanganlari bo'ldi ayrimlari lekin hammasi ham ta'sirlanmadi bu narsa bilan ibn aytgandek alloh taolo quron bilan tiymaganini sulton bilan tiyib qo'yadi deydi ya'ni ba'zilar qur'on bilan davat bilan tushuncha berilishlik bilan fikr berishlik bilan tiyilib qolmaydi ba'zi zolimlar ular qurolida o'zini kuchida tajovuz qiladi tugyonga ketadi mana bularni zulmidan albatta to'xtatishlik uchun qurollangan haq bilan qarshi chiqishlik kerak xuddi nabiy sallallohu alayhi vasallam qurollangan haq bilan mana bu qurollangan botilga qarshi chiqqanlaridek va a layhi vaalam o'zinig hadislarida aytganlaridekki qiyomat oldidan qilich bilan yuborilindim dedilar nabiy sallallohu alayhi vasallam birodarimga qisqacha nasihatim shu ya'ni musulmonlarni voqeligini yaxshi tushuning va dadangiz ham musulmonlarni voqeligini yaxshi tushunsin voqelikni yaxshi tushunadigan bo'lsangiz inshaalloh erkingizdagi nima narsa vojibot ekanligini shunda tushunib yetasiz vallohu alam